73 yoshda yoshlardek velosiped haydash. Shijoat va tinimsiz mehnat ham o'sha. Nasi taqish qo'yib, o'zim xotin kishi bo'lsam ham, qurdi, birgalikda nasi imoratni nasi sayli qildik endi. Bizga ishlamasak turolmaymiz biz. Nabiraxon aya Mirzaqandova faoliyati haqida so'zlaymiz. Ulug' yoshga yetgan bo'lsa-da, faoliyatdan to'xtagani yo'q. Bundan bir necha yil avval mana bu yerni sotib olgan aya mana shu yerni obod qildi. Boshlanishda jo'xori va shu kabi ekinlarni ekishgandi. Shoptolizor qovardik bir. Shoptollar rosa bu berdi. Har xil shoptollar bo'ldi. Ashna qilib nima topsak, eksak chiqadigani chiqurdi-da. Aya Sobirjon ota bilan uzoq yillardan beri birga yashab keladilar. Tomorqaning sirlarini ham birga o'rganganlar. Birga yashab, mana 50 yashabmiz. Ammo lekin biror marta sani menga bormadik, urushmadik. 4 qizman, 1 o'g'ilni o'stirdik. Xudoga shukr, mana 14 ta nevara, chevaralar bor. Nabiraxon aya qishloqda o'sgani sababmi, tomorqa sirlarini yaxshiroq biladi. Shu uchun yerlariga uzum ko'chatlarini ekitlar. Shatta tug'ilib, shatta mashina dehqonchilik, mashu uzum mechida. Asa qo'y, mol boqib o'sgan qizman. Paxta, dalada rasmlarimiz chiqib ishlagan, ilg'o terib qiz bo'lib ishlaganman. Keyin Baqa shaharga turmushga chiqib, kolxozda ishlamayman, kolxozman. Kolxoz tomonga turmushga chiqmayman dedim. O'shaqa chiqib, o'sha banisaga o'sha 73 yili kirganimcha o'shatda to'g'imaga chiqqanimcha ishladim o'sha banisada. Ammo 1 yil 6 oy detski bo'limida ham ishladim. Tomorqachaya uzoq yillar davomida shifokor bo'lib ishlagan va kasbidan kamol topganlardan. Ammo dehqonchilikni ham boshqacha yaxshi ko'raman deydi-ya. Dehqonchilikda shunisi yaxshiki, ancha muncha narsani eslamaysiz. Yaxshi, nekin ham o'zingizni qoningiz yurishib, oyoq-qo'li chaqam bo'lib, hali o'zim mani sinfdoshlarim ko'p olamdan o'tib ketdi. Bugun ularni tomorqasida turli uzum navlarini ko'rishingiz mumkin. Rizamat, charoz, kishmish, husayn, xullas 10 ga yaqin turdagi uzumlar bor. Tog'ingiz ikkimiz bir-birimizga hamqo'biz, birgalashib ikkimiz qilaveramiz. Mana bu kishi chiqib devor ursalar, mag'ishini olib beraman, loyini qilib olib beraman. Tinib tinchimas aya uzum payvandlashni ham biladi. Yangi navlarni olib kelib bog'dagi uzumlarga uladi ham. Natijasi yomon emas. Tanasi yo'qoligi uchun tezda bo'ladi. Ultirga ulaganimiz xudo xolasa bel 3-4 vosh berdi dehqonchiligini. Uzumdan olinadigan daromad yomon emas, katta kamchiliklarni to'ldirayapti. 73 yosh bu qarilik emas, aksincha yangi davrdan dalolat. Hali uzoq yillar davomida mana shu tomorqa bilan ovora bo'laman deydi aya. Bizga o'zimiz sog' mashq mehnat qilib sog' yursak bo'ldi, bizga shu yetadi. Shu bolalarimizga bosh bo'lib, shularning orzu havasini ko'rib yurish bizga yetadi. Boshqa narsa kerak yo'q. Vaqti kelganda xo'p ham ishladigan, endi dam olish bekor yotib olib dam olish bilan o'tmasligi kerak. Qo'shni mahalladagi sotuvchi bu uzumlarni xorijga eksport qilishni reja qilyapti. Shu sababli savdoni pishirish kerak. Aya mana shu insonni xonadoniga velosipedda yo'l oldilar.